Tibbiy sug'urta. Mazkur sug'urta doirasida aholining barcha qatlamlari davlat tomonidan kafolatlangan paket doirasida sifatli va zarur tibbiy yordam bilan ta'minlanadi. Sodda qilib aytganda, fuqaro salomatligi yomonlashib qolgan hollarda tibbiy xizmatlar uchun birdaniga katta miqdordagi mablag'ni to'lay olmaslik xavfini oldini olish uchun davlat tibbiy sug'urtadan foydalaniladi. Joriy yilning iyul oyidan boshlab Toshkent shahridagi tibbiyot muassasalari ham davlat tibbiy sug'urtasi tizimida faoliyatini boshladi. Sug'urta so'zini eshitganda ko'pchilik qanchadir miqdorda to'lanadigan mablag' evaziga mol-mulk yoki sog'ligini kafolatlashni tushunadi. Lekin davlat tibbiy sug'urtasi bundan mustasno, chunki unda davlat o'zining jamg'armasidan aholining davolanish sarf xarajatlarini qoplab beradi. Bu tizim dastlab Sirdaryo viloyatida tajriba sinov tariqasida joriy etildi. Ushbu mexanizmda bir qator yutuqlarga erishilgach, Toshkent shahri keyingi manzil bo'ldi. Ijodiy jamoamiz bilan birga davlat tibbiy sug'urtasini qay darajada ishlayotganini ko'rish maqsadida Yunusobod tumanida joylashgan 57 mingdan ortiq aholiga xizmat ko'rsatuvchi ko'p tarmoqli poliklinikaga keldik. Kelayotgan bemor dastlab ro'yxatdan o'tish bo'limidan talon oldi va bu yordamda avval amaliyot hamshirasi ko'rigidan o'tib, keyin oilaviy shifokor qabuliga kirdi. Bunda bemor anketa ko'tarib yurmadi. Har bitta jarayon, ya'ni bemorni ro'yxatga olish, qo'yilgan tashxisni qayd etish kabi ishlar elektron tarzda amalga oshirildi. Mana o'zingiz ko'ring, yuqori qon bosimi bezovta qilayotgan bemorga shifokorlar ko'rigidan so'ng shu yerning o'zida bepul dori vositalari berilmoqda. Mas'ullarning ta'kidlashicha, kafolatlangan sug'urta paketiga aholi orasida ko'p uchraydigan kasalliklar bo'yicha 10 ga yaqin tibbiy xizmat kiritilgan. Tizim jahon standartlari hamda rivojlangan davlatlarning tajribalari asosida takomillashtirildi. Davlat tibbiy sug'urta tizimi, masalan, Kanada yoki Buyuk Britaniya davlatlarida ham rivojlangan. Aholiga afzalligi juda ham ko'p, ya'ni birinchilardan bo'lib sug'urtaga o'tkilganda davlat tomonidan barcha aholi qatlami qoplab olinadi. Ya'ni ularga kafolatli tibbiy xizmat ko'rsatish huquqiga ega bo'ladi. Yana qiziqarli tarafi shundaki, uning yashash joyidan ma'lumotnoma so'ralmaydi. Bu O'zbekistonning qaysi hududida bo'lishdan qat'iy nazar tibbiy xizmat olish huquqiga ega bo'ladi. Davlat tomonidan ajratilayotgan, misol uchun 23 trillion so'm pul ajratilsa tibbiyotga, o'sha summa har bir aholining qayerga borib davolansa o'sha izidan boradi. Hozirda davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasi Toshkent shahridagi 160 ta tibbiyot muassasasi bilan hamkorlikda faoliyat olib bormoqda. Aytish joizki, mazkur jamg'arma nafaqat poliklinikalar, balki 23 ta xususiy klinikalar bilan ham shartnoma imzolagan. Endi aholi davlat tibbiy sug'urtasi yordamida xususiy muassasalarda ham oilaviy shifokor yo'llanmasi asosida bepul davolanish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Tibbiy sug'urta bilan ishlash boshlangandan keyin poliklinikada reimbursatsiya dasturi amalga oshirilmoqda. Bu dasturga kirgan yurak ishemik kasalligi, gipertoniya kasalligi, qandli diabet kasalligi, bronxial astma va surunkali obstruktiv o'pka kasalliklari hozirgi kunda juda ko'p uchrab, bu bemorlar doimiy dori ichishga muhtoj. Ba'zi bemorlar bu dorilarni sotib olish imkoniyati yo'q. Mana bu tibbiy sug'urtadagi reimbursatsiya dasturi orqali bemorlarga elektron retsept orqali bepul dorilar bilan ta'minlanish imkoni yaratildi. O'tgan yil o'zim yurak mazasi olmay keldim. Haqiqatda pastdan oldim shu dorilarni. Tekinga oldim. Mana endi xo'jayinimga ham beramiz deyapti. Endi aholi yo'llanmani oilaviy shifokor ko'rigidan o'tgach elektron tarzda oladi. Men yaqinda bel dumg'aza osteoxondroz bo'yicha murojaat qildim. Menga shifokorim shahar 7-chi kasalxonasiga yo'llanma yozib berdilar. Bepul borib, shundan shifo topib keldim. Davolanishga, ovqatlanishga pul to'langani yo'q. Davlat tibbiy sug'urtasi aholi barcha qatlamlarining yuqori malakali tibbiy xizmatga bo'lgan ehtiyojini qondirishga xizmat qiladi.